Xo'p, yana bitta Matiz Best 2010 yilda ishlab chiqarilgan. 2000 bu salona chiqdi, 2018 3-chi pozitsiya, 37 ming kilometr yurgan, 8200 dollar ekan. Kam bora bunisini ham? 3-4 dollar yo'lni qilasizlar, Xudo xolasa. Aka 3000 narxiga yetib qo'yibsiz, 2800 bo'ladiganim buni. 2800. Benzinda 2019 11 ming yurgan, kraska tozasidan, Damas qozlariga Damas. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Aytib o'tilgandek, Sirdaryo mashina bozoridan Sergeli mashina bozoriga boramiz degandik. Mana Xudo xolasa yetib keldik. Chiroyli syomka qilamiz, qo'ldan kelgancha oz bo'lsa ham va keyin Qarshi mashina bozoriga yo'l olamiz, Xudo xolasa. Bu yerda mana Lochinbek uy mashina bozor kanali admini. Kimdan-kim uyga ehtiyoj sezib, uyamoqchi bo'lganlar bo'lsa, uy mashina bozormi? Yo'q, qanaqa? Ha, uy obzor kanali. Uy obzor kanaliga o'tib, obuna boshlan so'roq qilamiz. Xolasalang kvartira, uchastka desinglar. Qurilgan yerlar ham sotilyaptimi? Hammasidan bor. Hammasidan bor. Kanal silkasi opisaniyasi bo'ladi. O'tishdan so'roq qilamiz. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, o'sha aytib o'tilgandek, Sergeli mashina bozorida aralash video ko'rsatamiz. Cobalt ekan, stalnoyda ko'rib turganingizdek, 15 lik diskash, roki o'zining kalpagida. Xo'p, 1.5 konditsioneri bor, avtomatizmi bor, akkumulyatorlar yangi qo'yilgan, yili 2015 ekan. 2015, 2015-18. Stalno rangi pultlari bor. Hamma yo'q, yaxshi holatida. Mana salon holati. Endi kraskasini to'g'ri soz egalaridan yana batafsil so'rab o'tamiz. Xo'p, bu yerda yozishib ham qo'yibdi o'zi. Xo'p, qancha ekan? 2000 bu salona chiqdi, 2018 3-chi pozitsiya, 37 ming kilometr yurgan, 8200 dollar ekan. 99 lik kodi bilan 899-50-82 ekan. Mashinani narxi o'sha yerda ko'rib turganingizdek 8200 yozib qo'yibdi. 8200 dollar. Metani bor-a, to'g'a? Metani. Metan. Yo'q. Metani yo'q, benzinda. Metani yo'q ekan, benzinda ekan, 3-chi pozitsiya. Kraska toza? 8200 dan tushib berasa? 8200 dan tushib. Ozgina 8200 dan ozgina tushib beriladi ekan. Telefon qilib o'rasizlar, benzinda ekan. Bu yoqda o'sha aytganda redektorni qaramabdim. Yo'q ekan. Telefon nomer 99 lik kodi bilan 899-50-82. Yil necha ekan? 2018. Ha, 18 19. 18 dekabr bo'ldi, tushunarli. Kraska tozami aka? Toza. Kraska toza, balonlari yaxshi, kreskalar qo'yilgan. Mana orqa salon holatlari. Kraska toza deyilyapti. Xo'p. 33 ming yuribdi. Xo'p, lilonim yo'q, ko'rik tashab qo'yilgan. Avtomat korobka. Avtomat korobka ekan bu. Bo'ldi. Kraska toza avtomat korobkasidan 18 dekabr oyida chiqqandan ekan. Xo'p, abistormizi bor, konditsioneri bor, hamma yo'g'i joy-joyida. 33 ming yuribdi, rasotkali kirgan yo'q. Narx qancha aka? 10 ming aka. 10 ming benzinda yana. Qancha so'raldi aka bozorda shu yerda yuribsizlar, qanchagacha berilmadi bu narxi? Yo'q, aka, taqilgan 10 ming turibmiz. Ha, bo'ladigani 10 ming deb turibdi. Variantga yo'q aka bu? Yo'q, variant. Faqat naqd pulga sotiladi. Variantga ham yo'q, ha? Yo'q. Shunarli. Bunisi ham sizlardanmi aka? Buni yilni necha jentrani? 15. Toza? 2015 toza, mokrasidan, mokra asfalt reyndan. Hozir orqasini narini ochmabmiz, buniki ochib ko'ramiz, iloji bo'lsa. Balonlari yaxshi holatda. Toshkent nomer. Oldi ochiq, lilonim yo'q, ko'rik tashalgan. Mana chexol holatlari, barlari bor. Orqa qismi. Xo'p, buni yurgani qancha ekan aka? Bu yerda kalit ko'p ekan, to'g'risi qaysi birdan nima qilishni bilmadim. Yurgani qancha bunisini? 115 ming. Toshkentda hammasi benzin bu. Bu ham benzinda. Joyida. Benzin mana. Motor holati, bez konditsioner, bez ABS tormoz sizga. Narx qancha ekan aka bunisini? 8000. Narx etilyapti. Kam bora bunisini ham? 3-4 dollar yo'lni qilib berasizlar, Xudo xolasa. Bu ham naqd pulga. Bo'ldi.
Şu ikilas kalas mızdı? Ha, bunu yem koşuk belki telefon numarı bitti bir oras ha. Nexia 3 qo'zlarga Nexia 3 uchalasini ham mana ko'rsatyapmiz. Qaysi biri ma'qul kelsa? Ha, nomer 60 mi ekan bunda? Nomer 60. O'zimizdan kelgan ekan u. Vodiydan. Nexia 3. Salon holatini ko'ramiz. Avtomat korobka bu ham. Orqani ochib olamiz. Lilonim. Kovrik, chexol, avtomat korobka shkaflariga mana avtomat korobka. 3-chi pozitsiyasi ekan. Yürgenli doğrusu kelti özlemez açık görmeyemiz ağızdakilerden soruyemiz ha borakanı bitti metallıysa ne mi olsayım özümüzdeki yerliğe borattı metan hakan iki tersi de metan yok özümüzde bu vadiden kegeli bulundu metanı bulundurdu bunda bunda kreske kanaka kreske yok taza mı bolu top taza üçüncü pakile yine gaz redektör koyulgen zapravka bir yolda kraska top toza deyil yaptı, kondisyonerleri var, avtomat korobka ham yok bor da. Bunun narxi qancha ekan aka? 8.5 ming so'raymiz aka. 8.5 ming so'ralyapti, bu ham 8 ming atrofida bitirib beriladi, ha? Yo'q. Dolsa, bu yo telefonda bitadi, ha? Kelishda berishamiz deyapti. Telefon qilaversa, mana 3 ta mashina bor ekan, kimga qarayapsiz? Gentra, Cobalt, Nexia 3. 2009 ha, to'g'a bu. 2009, stalnoy rangda. Balullah holati yaxshi. Qaydiki mashina tog'a? Shetki. Qo'yladiki. Kraska toza. Kraska kapotning yuzida bor. Kapot obshe. Kapotning yuzida. Yuzida, almashmagan, ichiga o'tmagan yuzini o'zida deyilyapti. Dons 1.6dan ekan ko'rib turganlaringdek. Kondisionerlari bor, Delgor akkumulyatorda. Kondisionerlar ishlaydi, tog'a xolasa. Ishlaydi. Bittagina shu kapotning o'zini yuzasida bor ekan, ichiga o'tmagan ekan. Balonlari yangi mana ko'rib turganlaringdek. Puklari bor ekan. Salon holati lüks qarsani ham yo'g'i bordan. U avtobus temani bo'shatib qo'yibdi, olib qo'yibdi. Tak bor ekan. Yurgani qancha ekan? 182 ming km yuribdi. Salon holati mana ko'rib turganlaringdek 182 ming km mashinani yurgani. Lekin lironni qo'yib qo'yilmadi. Ko'rinadi o'zi tashab qo'yilgan xolos ekan. Xo'p. Pastki balon yo'qdan ko'ra bordi. Saka diskada ko'rib turasizlar, ostlar shunga qilib qo'yildi. Ozmoz damkarat balon kirishlari joyida mana. To'g'a naqd pulga sotamizmi? Variant yo'llari ham bor. Naqdga qancha deyapsiz naqdni? 5700 deyman, 5.5 bo'lsa beraman. 5700 deyapsiz, bo'ladigan 5.5 bo'lsa ketadi. Faqat naqd pulga. Dokumentda muammo yo'q, generalni ham beraveramiz-a. Xudo xolasa. Hop, 2007 ekan bu. 2007. Ko'ratamiz, Nexia 1 shpozlariga Nexia 1 2007-sidan. Xudo xolasa kraska toza. Kraska toza. Mana shu ichi asujit bo'lgan, udori yo'q. İçi asfizit bulgen, zanglaganmıdır? Haa, yok, şimdi bir proz septirgen. Septirilgen, boldu. Engels asit oza içki, emez taşkara. Kondisyoner bası, ustramur motor, akkumulyator yangi qo'yilibdi, chiqancha bo'lmabdi. Kondisyonerleri boradan. Mana, motor holati. Ko'rib turganingizdek, yaxshi holatda. Rasod qilinmaydimi? Yok, rasod. Benzinda? Ha, hop, balonlari yangi. To'rtala baloni ham yangi ekan. O'tgan ekan. Xo'p, lüks kondisionerligi mana bu ham bilim Nexia bitta Lochinbek lironim qilinmay qo'yibdi chekilar. Lironim yo'q, ko'rik tashab qo'yilibdi chexollar. Yangimasi bor o'ziniki radnoyni olib qo'yishdi tepasini olishib. Xo'p, 174 ming km yuribdi. 174 ming yurgan ekan. Matiz bo'ldi, Matiz bo'lsa Matiz olamiz. Ochildi. Benzinda holati yaxshi. Kraska toza deb o'tilyapti. Bu narx qancha ekan? 5000 so'rayapman. 4800 bo'lsa. 4.5 bo'lsa-chi? Yo'q, yo'q. Berilmaydi. 4.8 bo'lsa beriladi. Bu ham naqdga? Benzinda, benzin nima qo'yilgan emas. Metan qo'yilmagan. Tushunarli. Telefon nomer bu yoqdagi. 94-112-48-80, 99-504-47-80. Shu nomerlarga bog'lanaverasizlar. 2012 Matiz Best ishqibozlariga hurmatli obunachilar, mana Matiz Best 2012 yildan ko'rsatib o'tamiz. Olovlari o'rtacha. To'rttalik silindr kondisionerlari bor.
89 dan ekan da bu 89 ekan. Mana hamma yo'g'i joy-joyda turibdi, qimmatlar holati ham ko'karib turibdi yangi ekan. Qanaqa ekan rasxod motor xadoyiga? O'g'im rasxodi? Yo'q, motor xadoyi yo'q. Toshkentning qayerdiki bu? Chiroqli. Generaliga beraveramiz a? Beraveram. Variantchi? Ha? Variant. Naqiga? Bo'ldi, faqat naqiga ekan. 89 magnitofonlar aytibdi. Ko'rik tashab qo'ygan, jinonimi bunda ham chexol mana, bari bor. Orqa qismlari 89 konditsioner hamma yo'g'i bordan ekan. Yurganini ko'ramiz. 166 000 km yuribdi bu. Arpa açıldı. Ochiq ekan, o'shancha. 65 talik temir metal orqada zapaska balon bor. Orqa qismi. Narx qancha aka? Aka, narx qancha? 3800. Bu aytilish narxi. Sotilish narxi 3.5 atrofidami? Aka, 3800 aytilish narxi, sotilish narxi 3.5 atrofida. Yo, yo, yo. Bo'ladiganimi? 3700. Ha, 100 dollar marqaga o'tib beriladi. Faqat naqd pulga deb o'tilyapti. Kraskasi necha foizdi? Kraskasi krilok kapot, yo sarapina krilok orqa eshigida sarapinaga qilingan. Bo'ldi. Krilok mana shu joyi. Mana shu. Ha, ha. Tushunarli. Ustalar ko'rsatib olib, pul natasi pul sanashoradi. Ha. 2019 toza-da. 2019 11 ming yurgan kraska tozasidan Damas qozlariga Damas. Toshkent nomerda, Toshkent o'zida. Ha, ko'pchilik obunachilarimiz ham Toshkent obunachilarimiz bor, ko'rib o'tirasizlar. Zadniy vid kameralar qo'yib qo'yilibdi bu mashinaga. Xo'p, orqa qismi linolumlar qilib qo'yilgan, toza. Benzinda ekan bu hali, ha? Benzinda ekan. Metan qo'yilmabdi hali, benzinda. Zavodskoy balonda hala hiç narsa almashmagan balonam. Ha, lekin lironum qilib qo'yibdi. Lironumlarni qilib qo'yishgan, ko'rib tashab qo'yilgan chexollar o'zinikida barq qo'yib qo'yilibdi betga. Bo'ldi. Tepalari qanday kelgan bo'lsa shunday holatda. Zadniy vid oldida orqa qissasi. Oldingi kameralar bor. Vodiydan. YouTube'da Aziz Uz kanaldan chiqadi. YouTube Aziz Uz. 10 ming, salkam 11 ming qopdi aka. Ha, 10900 ozgina 11000 bo'lib qopti. Narx qancha ekan endi buni? Narxi 7.5 so'raymiz. 7.5 yuvilmabdi ham mana bor xolachlar radnuvchi. 7.5 so'rayapsiz, kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti, og'a? Birinchisi master. 71 qilib ketishdi. Ha. 50-100 ga qarab turibdi, xudo xolasa. Yetib qoladi. 7200 yozib qo'yaman, xudo xolasa, uyoq egalari bilan gaplashib olaverasiz. Naqdkami? Naqdkami. Hali 5000 pul bo'lib turib qolganini gaplashishga yo'q a. Bo'ldi, so'rash. Ha, so'rash vazifamiz. Ha, xohsiz, siz xohsizda. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan. 2012, 140 ming km yurgan, mana mashina holati, metallari bilan. Maloshni rangda Damas. Malollari orqa qattiq. Roq balonmi, bir xilmi? İki kıl orqa oldu balon benimce. Ha, yaxşı, yomonmas. Yaxşı. Yaxşı. Ortaça. Zoranmas, yomonmas. Lilumlar qilib qo'yilgan mana orqa qismi. Puliga yarasha. Kraska qanaqa to'g'a? Kraskasi yaxşı. Bormi? 50, 30, 20 deganda. Nechali beris? Uni biz shunda olganmiz. Shunda olgansiz, bilmaysiz-a? Yo'q. Bo'ldi. Ustasing. Balkim 100% derding. Endi bir qat ustasi ko'rsatib olaveradi. Bo'ldi. Dehqonlardan tirishli emas ekan tog'a. 140 ming km yurgan, mana ko'rib turibsizlar. Narx qancha deyapsiz? Narxini 4.5 so'rayapmiz. 4.5 so'rayapsiz. Endi oladigan odam so'ra olaveradi. Narx deganda bo'lsa hozir 4000 deyapsiz. 4000 ga. Ha. Hozir sanalsa, deyildi bizda ham hozir ko'rib turibsiz. Misol kimda ko'rib turgan bo'lsa 4.5 narx ekan. 4000 shtir sanalsa beriladi ekan. Kam yo'q a? 4000. Hali naqa yo'llarichi variantlar 3000 berib turib, 1000 ga hali jinda kutib turishga 1-2 oy. Ul kelishamiz. Yo'lga beraveramiz a, xudo xolasa. Xudo xolasa. Sizlar 2010-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turganingizdek, Matiz Best rangi og'idan ko'rib o'tamiz. 2010 ekan yili. Lekin balonlari yaxshi emas, almashtiradigan holatda ko'rib o'tamiz. Pultlari bor ekan. Aka, oldin ochib yuboringchi.
Matiz Best 2010 190 000 km yürgen 3000 dolar narxi aytilayotgan. Qani bilamiz, ko'ramiz nimalarni. Kraska va boshqa ma'lumotlarini. Delcor akkumulyatorda 4 talik silindr, 5 kondisioner, rullar gidravlika. Ko'tarilandik, pultlari bor, pultlari. Salon holati. Kraska necha foiz aka? Bitta oldi, krilodi kraskasi bor. Bitta oldi krilodi, bo'ldi. 2800 dollar. Aha. 190 000 yozib ham qo'ygan, yurganini. Mana holati. Aka 3000 narx aytib qo'yibsiz, 2800 bo'ladiganim buni. 2800. Benzinda deshmasam, ko'rdim mana reduktor. Metan bormi? Nasıl? Metan bormi? Yo'q, benzinda, o'sha ko'rmagandek bo'ldim, orqa shart ham emas unda. 3000 bo'lyapti, 2800 bo'ladigan narxi ekan. Xo'p, yana bitta Matiz Best 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'rtirganlik hozir ko'rganimizdan mana bir xil Matiz Best ikkalasi. Faqat sal buni kraskasi tozaroq shekilli. Yana ko'rib o'tamiz. Balonlari yaxshi. Mana oldi ochib ekan, buni oldidan ko'rsataylik sizlarga. Delcor akkumulyator, mana bunaqa kondichalar qo'yib qo'yilgan, dadadadad degizib bosi degan kondisionerlari boridan ekan bu. H9. Toza H9 ekan. Ana, ichki saloni. H9 ekan-da aka bu. Hop, linolium yo'q, ko'rik tashlab qo'yilgan. Orqa qismini ochib olamiz. Oldini ko'rdik. Benzin aka bu. Benzin barlari bor. Yurgani qancha bo'ldi? 295 000 mi? 295 000. Narx qancha deyapsiz? 4000. 4000? Variantga bormi? Gaplashiladi ekan variantga. Orqani ko'rsatib qo'yaymiz sizlarga. Mana orqa qismi. Benzin. Benzin. O'zi hech metalli chiqmayapti. Voy, zapaskasi turibdi ostida. Yo'q, bo'l. Benzinda. 4000 deyapsiz aka. Kraska qanaqa? Toza mı? Kaçıya vermediniz bozurdu? 3700. Bu sefer bir uğramız mı dolayısıyla 100 koşular mı? Koşalım. Oldu. 4200 dolar yolu veririz. Kötü orada da alırsa. 3900 bu ilgilenen arkaya. Hop, telefon numar. Hormatlı abonacılar, bana korktur geldiğindik. Sergili maşını bozurdan lacı bu arca suyumuk yakıldık. Lacın bir yukamız bir geldi. Oradan bir yerde. Lacı bu arca kuyuş yapmak mafuza. Lojibarchi sevimki qildik, shoshildik. Ozgina bo'lsa ham Sergeli mashina bozor holati narxlarni sizlarga tushuntira olay degan umiddaman. Narxlarni ko'rsata olgan umiddaman. Qarshi mashina bozoriga yo'l oldik. Xudo xohlasa Qarshi mashina bozoridan qanaqa mashina chiqarishimizni kommentariyga yozib qoldiringlar. Hammaga savollik videorolikni yakunlaymiz. O'zlaringiz ko'rib turinglar.